Ha dola, devam etmez. Nabattaki damaz görüle. Bugün anca maşını bozardan varım ki bir üçüncü kısım boza gire. 2012 yıl menakele, ses neler? Minermenden maşine. Hop, tut dönüş diske balonu. Akele, dihkan maşinası. Pul nişumke ve salon ne bitti görün. Buna gele. Salonların halatı. Stoykeler akele, pul ne yapışkeler bugün. Tüyşeyler bilen türüptü. Hoşunun taşkarı 200. Bu reklamı yemez. Safsavda internet magazini 10 yıllık tecrübesinden otken maksatlarını sizge tavsiye kıladı. Bizde soç ve sakal usturucu, zararsız semirtruçu ve azdurucu maksatlar. Bundan taşkarı cinsi hayattaki urologik ve ginekologik kasalliklerge. Yeri kasallikleri yüzdeki taşmalar, ugriler, psoriaz, egzema ve vitiligo yani oq dog'lar kabi kasalliklerge bizde 100% tabi ve sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. 89 ming probek. Yomon emas. Dehqon moshinasiga mavoda qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, hali qoch qo'rasizlar, changlari bilan turibdi. Va mana ortidan yonadan ko'rinishi. 2012 yıl. Kraskalari bor. Xo'p, kraskalarni qanaqadingiz buni? Kraskalari bor. Dorisi ko'rsatib tekshirib olaverar. Dokumentdan muammo yo'qmi? Yo'q. Motor, muz korobkasichi. Muz korobkasi yaxshi. Motorni yaqinda qildik. Motor yaqinda qilindi. Ustozini 80 dan keyin chiqchi dovish chiqadi. Unaqa baland. Baland emas. Xo'p, narxi necha pullarga? 4200 dolar kan bor 2012 yil. Ha, aka, faqat naqd pulmi? Naqd. Bugun sotmaganingiz bor-ku, sir bo'lmasa. 37 ga beraman. Bermadingiz. Naqdmidi? Naqd. Telefon nomeringiz? 99. 99lik 655 95 95 06. Aka, bozoringizni bersin. Mana kela. 90 37 daga bermagan bo'lsa 4200 dollar kam bor-da. 2012 yilcha kraskasiga ko'proq ekan. Qiziqqanlar aloqa chiqib o'rasizlar. Biz dars davom etaveramiz. Xo'p, 2009 kraskasi qanaqa buni? Kraskasi bor. Xo'p, kraskalari bor, shaqa-chuqa, lekin uka ham narxlari yaxshi. Xo'p, 2009 yil ham bo'ladigan holatda deyapti. Mana kela, ko'ringlar. Arzonidan so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar. Kechki bozor siyomga qilyapmiz. 2009 dan boshlab 2000 nechisiga dur bor. 4 tonnish diska balon. Xo'p. Va mana salonlarning holati. Mana kela. Bozorga kelganlar ko'rgan bo'lishi mumkin. Salon polni redline bo'lgan. Tarpedalarimiz holati va aka bu 4 tali aka ko'pki? 5 tali. 5 tali qilinganmi? 5 tali. Mana. Xo'p, motor, mos korobkasi. Mos desang? Musa salavazı var, 2009. Motorda rasot yok, karobkacı. Karobkaya mı yaxşı? Dakimki gidinlerini belirli oran? Belirli oran. Narxı neç bir? 4000 deyelim. Akele, 4000 dolarken var, 2009. Fakat nakt mı? Nakt yok. Fakat nakt bölge belirli. Satma geldi, sen var, dur akele, sen yapamazsın. Benim yanınız yok. Telefonları. Hop, telefon nomer. 95'li. Hop. 026. Aha. 10 12. Raqamiga aloqaga chiqinglar. I qolgan va tafsil ma'lumotni o'zda olasizlar. Ukam, xuddi shunaqa. Bank chiqadi. Bank bo'ladi. Variantga berilmaydi lekin. Barter imkoniyati bormi? Matiz, Nexia, Tiko. Kelishaveramiz. Xo'p, bunisi necha aka yili? 2011 navbatdagisi, malushni svetda. Mana kela. Kraskasichi. Xo'p, aka sizga tirishchilikmi bu? Ha, to'tta 12 shiroy yumshoq bo'lgan. Bugun olganmiz bozordan. Oshan, chunaganda. Mana akalar. Xo'p, xudo xolasa tayinlamagan holatda arzon berasiz aka. Ha, kelishamiz. 2011 485 ming probek, 4 tonak shirok yumshoq baloni bor. Holatlari yaxshi holatda, temir metani. Xo'p, va mana akalar, shu avtomobilimiz ortidan ko'rinishi. Mana jiga. O'n qarang, nomerlar yangi nomerdan ekan. Xo'p. Orqasi bekin aka, motor, muz korobkasi qanaqa aka? Ochmay qo'yaring aka. Motor, mos korobkasi qanaqa? Yaxshi, zo'r. Motor, mos korobkalar zo'r. Mos tovozi yo'q-a, yo bormi? Sal bor. Xo'p, narxi necha pul? 4200. 4200 dollar ozgina kam bor, 2011. Mana, minarmanni mashinasini bugun olgan, hali qo'lini tekizman. Duolasa arzonroq beraveraman shu holatda deyapti. Telefon nomer? Qaysi? 95-li. 95-li.
026 026 10 12 10 12 rakamlar yalı koç korasla. Hop. Bunusu 2007. No 2005. Mon aleli aki kim götürürüz? 2007. Aha 2007. Mana kela. Oqadan. Hop. Albatta ko'raverasiz. Kraskasi? Kraskasi ko'p oz buni. Kraskasi oz, tek. Bir ko'rsatib olaveradi aka. Qandolar, gerbli labov qo'yilgan, to'tta o'naki shiro kimsha balon, 2012-chi, 2007-chi yil. Mana kela. Motorlari yangi qilib qo'yilibdi. Bar torpedasining sostenasi i ko'l savod bo'lmagan, noldan motor qilingan deyapti. Xo'p, temir metani benzin balki bor ekan. İyi mana ortadan ko'rinishi. Aka buni motor moskorib keladi. Yaxshi. Yaxshi. Narxi necha pul? 36 shami bor buni. 3600 dollar kam bor, 2007. Voy, qadrdonlar, qaranglar. Qanaqa narxlar, arzon narxlarda baholasa. Faqat narxmi? Narx. 1.5 ming puli borga bankdan qilib beraveradi. Xo'p, telefon nomeringiz? 95 lik. Xo'p. 026 aha 10 12 raqami yalo qo'yish qaslar. Endi ukam bir damas birdi, undan ko'ra sal yaxshirog'ini olsam bo'lmaydimi degan akalarimizga mana 2005 yili ham yaxshi. Damas 1, kraskasi 30% atrofida bor lekin mana. To'tta o'nish diska balon, lekin mos korobkalari jim. Xo'p. Va, yalo uji mana savdo ham qilishyapti uji mashinani. Gap yo'q. Dokumenti generalni berilaveradi. Berilaveradi. Hozir endi dokumenti bitadi. Narxchi. 3000. 3000 dollar kam bor. Nima 2800 qilyapti? 2800 ga beraman deyaptimi? Ha. Ha, 2800 ga berasizlar, 3000 dollar kami bor. Balkim naqd bo'lsa undan hamcha tushib berishingiz ham mumkin. 50 dollar tushib beraman. Xo'p. Naqd istasan ema deganda. Telefon nomer. Kelib, 95 lik. Aha. 026 aha 10 12 akalar ko'ringlar 2005 da 3000 dollar ozgina kam bor deya. Mana o'zimizda savdo qilishi. Aka nargisichi necha? 2001 mi? Mana akalar navbatdagi Damas 1 2001 yil. Bu ham tayinlanmagan. Arqa sidinalar bormi? Bor, uyda. Sidinalari bor, xolasi qo'shib beriladi. 5 joy qo'yib beradi. Mana sidinalardan. Xolasi chelish bo'lsa chachirman beradi. Yo'q, gap yo'q. Mana. Qo'shib beraman xizmatingizga. Chachib beraman. Mana, des. Mana, kela. Xizmatini bersa chachib ham beraveraman, deyapti. Xo'p, motor moskorobkasichi? Zo'r. Motor moskorobkalari zo'r. 2001 yil. Dokumentda muammo yo'q. Gaz surug'i bormi? Generalni chiqaveradi. Xo'p, narxichi? 2200 dan o'tib beraman. 2200 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Naqdki. Naqdki 1.5 ming puli bo'lsa kelishaveramiz. Qancha chiqaveradi? Xo'p, telefon nomer? 95 lik. Hop. 026. Aha. 10 12. Raqamiga aloqaga chiqinglar. Qaranglar, 2001, 2009, 2011, 2005, 2007. 1500 dollar bilan bank imkoniyati bor. Nomingizga o'tkazib qilib beriladi. Naqd pulga arzonroq qilib beraman deya. Aka bozoringizni bersin. Gap yo'q. Akalar, Damas bir Damas xizmatlariga arzonroqdan ko'raveraylik ukam deganlarga mana. Ko'ringlarchi, 2011 navbatdagi Damasimiz, sostenalarini, holatlarini ko'rib turibsizlar duolarizga. Xo'p, kraskalari qanaqa buni aka? Bu yer bu yerlarda ozroq kraskasi bor. 2011. Xo'p, salonlarni bitta ko'ring mana. Choklarning holati super variant 583 ming probek, eshigini yoni stoyka tom polni ko'jinli bo'lgan, ichki qo'llari mana. To'tdan ikki balon, motor moskorobkasi qanaqa buni? Mustozgina bor. Mustozroq ovozi bor. Korobka motori yaxshi? Korobka motori yaxshi. 2011. Mana ortidan, yonidan ko'rinishi. Podnoshka dvorni. Xo'p. Va mana taraqlarni ham ko'rib qo'yishingiz mumkin. Tomoni yo, bu tomoni. Mana pola. Mana pola. Va salonning ortidan ko'rinishi. Yapı yok. 2011 yıl. Hop. Aha. Aka dokumentga generalni imkoniyatlari qanaqa? Generalni bo'ladi. Generalni bo'ladi. Narxi necha pul? Yaqin qilib aytaymi? Ha. 4000 dan ozgina beraman. Naqd pul bo'lsa? Ha, 4000 dan ozgina beraman. Yana boshqa yo'llari bormi sotuvda? Yo'q, bir 2000, ashnaqa 2000, ashnaqa atrofida pul bo'lsa nasib beraman 5-6 oy. O'zingiz kelishaverasiz, oyma berish sharti bilan. Bartirchi. Yani bunga nimani barter qilardi? Endi Matiz'i bor, misol uchun Damas 1 bor. Yo'q, yo'q, unaqalar ko'p boshqa. Bo'lmaydi. Xo'p. Telefon 99 lik 996. Xo'p. Yo'q, o'zgan.
Bilmem. 1665. 1665 rakamları gel o kadar çıkarsınlar. Ben koyayım ben tafsili malumatı uzda onasınlar. Etmediniz. Bitti ben suki iki de gazı var. Bitti ası arkada bitti ası pidal dedim. Hadi yavaş. Gelmiyor. Hakkı ne için maşınız? Yile. 15. Oba. Ne zaman mehir verdim? Ciger ders devam etmemiz. Nabette gidelim az göreyim. 2015 yılı salamun aleyküm. Yenge motor kıp koydu. İmkan derecesi de mehir bir koydum. Maşına gidi yaptı. Fakat minir yanım gerek. Cihatından hiç kanaka kemmamadı, kemçiliği yok. Aha. Ayıbı kiresi. Fakat ayıbı kiresi. Kanaka ne çıfas kiresi ki? Aş kirilo bulan, nari tarafta eşiği de var şimdi pası da. Akele, mu kirilo bulan, ki nari tamamen bunun çizgini pası da, usurum eşiği de kiresi ki bora ki. Kogan cahaya taza mı? Ege maşına anca yakışık ki 2015 eki. Aynen. Sallama. Tarpeydeler mi kalad? Rona 300 bin yürüptü. Pul ile akılın ya. Ama maşına yakışık mı koreyim? Stokyalar peçete de. Xo'p, tuttun akshiru kuymish abaloni. Temir metani bor. Va mana ortidan yonidan ko'rinishi. Ha, akalar 2015 poli. Xo'p, germetikalari joyida. Xo'sh, salonning ortidan ko'rinishi. Buni motor, mos korobkasi qanaqa? Qani yo'q, aka 120 dan ovoz. 120 da ham gazda mos ovozi yo'q. Narxi necha pul? Narxi 5700 kami bor. 2500 3000 puli bo'lsa variantga beramiz. 5700 dollar ozgina kam bor. 2015-yil. Ikkita detallik raska bor. Bitta surma eshigida, bitta krelis past kriloda. Qolgan joyi toza deyapti. Yili ham 15 deganlar 300 ming yurgan. Faqat naqdmi? Yo'q, variantga ham beramiz. Qancha edi? Qancha? 3000 bo'lsa 2000-chi. 2000 ham beramiz. 2000 ham kelishimiz mumkin. Oymoy bersa beramiz. Oymoy bersa zo'r odam bo'lsa muomalasiga qarab kelishib beraveramiz deyapti. Mana akalar 2015 so'raganlar jo'natib qo'yasizlar. Xo'p, yangi motor ham qo'ygan. Telefon nomer 93li 412 Hop. 73 93. Raqamlari aloqaga chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar qardorlar. Mana Andijon mashina bozoridamiz. Dars davom etaveramiz. Xo'p, qardorlar, aytaman sizlarga antikvarlardan taqdim etaman. Navbatdagi Damazdan bitta ko'ringda. Mun qarang, metani siz metan. I propaniga dur bog'da xolasa. 2010-yil bitta kulchatr bilan o'tadi, yoqilg'ilar ag'dan baqa deyapti. Xo'p, kraskasi qanaqa? Kraskalari bor edi bu yerda. Bu yerlarda kraskalari bor. Tez tirib olaveradi. Xo'p, to'tdan ishlisga balon. Mana akalar. Men kraskalari bor deyapti. Abdullar akalar. Mana. Salonlarni ham bitta ko'ring, tomlari ham rujni bo'lgan. 2010-yil. I tablolar ham akalar yangi qo'yilgan ekan bunga. Xo'p, akalar, bu tomonda mana metanimiz va ushbu damazimiz ortidan ko'rinishi. Xo'sh, undan tashqari benzin bakka o'rniga tayyor mana 40 ta akalar propanlar osib qo'yilibdi xolasa. Ana, endi bu boshqa ish bo'libdi. Buni motor mos korobkasi qanaqa? Motorlar yangi qilingan. Motor qilingan. Mos ovozi yo'qmi? Motor korobkalar go'zal. Narxi necha pul? 4300. 4300 dollar kam bor 2010-yil. Sotmaganingiz bordi. Bungami? Bunga 38 pul berdim. Naqd. Bermadingiz. Telefon nomer 93li 630 6017. Dokumentga generalni berilami? Dokumentdan muammo yo'q, qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. 2010-yil, ham metan ham propan. Xo'p, bunisi necha ekan? 7 boyaga. 2007 kraskasi? Motsizoda pas. Aylana. Mana bu qo'ydim o'zim. Ha, mash tomon xolosmi? İki otoman ham. Akalar, 2007 5 tali korobka. Ushbu damazni ham bitta ko'ringlar, mana. Andijon mashina bozoridamiz. Xo'p, chexollari bor, 380 ming probek. Xo'p, 2009-yilga jo'r 4 tali, 5 tali bo'lsa, bu ashy 5 tali korobkada. Temir metan. Yozini ochdim, aka, iltimosam, aka. Mana akalar, ortadan ko'rinishi. Bormi siz, sher aka? Bo'ldi aka, shu 5 ni bermayapsiz siz. Xo'p, janob admin. Yaxshi, 2007. Motor mos korobkasi ideal. Minib ko'rib tekshirib oladi, aka. Yoqsa baraka, yoqmasa baraka bekor. Narxini necha bir so'rayapsiz? 4000 kam bor deyapti. 4000 dollar kam bor, 2007-yil kraskasini ikki tomonini ham mana chizig'ida pastda o'zim sezib qo'ydim deyapti. Faqat naqd pulmi? Naqd pul. Sotmaganingizchi? 3550 pul berishdi. Telefon nomeri 93li 630 6017. Raqamlariga aloqaga chiqasa, dokument aformit bo'ladimi yoki generalni ham beraveraman? Beraveraman. 70 partiya ekan. Dokumentdan muammo yo'q deyapti. Mana akalar so'raganlarga. Yaxshi, biz darsni davom etaveramiz, xudo xolasa. Mana akalar. Xo'p, Andijon mashina bozorida saralanib qoldi mashinalar. O'shaning uchun to'g'ri tushunib olasizlar.
kam bo'lsa ham ko'pchilik ko'rib, layklarni bosib, do'stlarga paylashsak qo'yasizlar, qadrdorlarim. Qadrdorlar, davom etamiz. Navbatdagi Damazlarni ko'ringlar, akalar. 2009-yil, xudo xolasa mana Minarmandan kechki bozor akalar, sumkalarimiz davom etyapti. Xudo xolasa maloshni rangda. 5 talik korobkami? 5 talik korobka. Kraskasi qanaqa? Kraska bor. Kraskalari bor. 50% desak bo'laverar. Avtomobilda 4 ta diskka, iya akalar, yumshoq balon qo'yilgan. 2009-yil. Xo'p. Ya bo'ldi aka. Iy mana salonlarni ham bitta ko'rib qo'ying. Mana akalar. Salon. Tevada bat, kolonka, 5 talik korobka, 335 000 probek, 2009-yil. Xo'p, bu rushnoydan tortib qo'yibsizlar, ishlaydimi? Rushnoylari ishlaydi deyapti. Temir metani. Xo'p, ushbu damazimizni yonidan, iyo ortidan ko'rinishi. Bu tomonni ham bitta ko'ringchiga. Mana sostenasi. Xo'p, orqasini ochilsa taqdim etaman. Mana. Orqasining tarag'i, bu tomonining tarag'i, salonning ortidan ko'rinishi. Bollarni ko'rsatalimman, chunki u unaqa yopishtirib yuborilgan ekan. Xo'p. Aka mashinani motor, mos korobkasi. Mos korobka hadoylari zo'r. Narxi necha pul? 3600 dollar kam bor, 2009-yil. Faqat naqdmi? Naqd. Bankdan qilib beraman, nomi yo'q. Aka sotmagansiz, bo'lgan. Bir sir bo'lmasa. 31 yamga beraman. Naqdmi, bankmidi? Naqdga 31 ham beraman, hisobim chiqqan. 3150 ga beraman. Xo'p, telefon nomeringiz. Telefon nomeri 93lik 749 0900 ha aka. Aka bozorlarni bersin. Mana akalar qiziqqanlar, aloqa chiqib qolasizlar. Biz darsni davom etaveramiz.